Demak, men cho'ntak qo'ydim faqat, pagon qilmagan bo'ldim chunki detallari ko'payib ketyapti. Birinchi qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Qizlarjonlar, mana bir shalvi yoqamiz bor. Mana shu shalvi yoqamizni padbortiga albattaki dublering yopishtirib olasizlar. Mana men yopishtirib oldim. Men bu yoq tarafini qildim yoqasiga. Do'stlarimni bilgancha mato. Xo'p. Mana 1 sm da tikamiz. Tikib oldik. Iloji bo'lsa bitta shu yerda yorib dazmol qilib olasizlar. Ana endi biz mana orqasi bor. Mana shu orqasini bundoq ulab tikib ketishimiz kerak. Bizda mana bu qoq o'rtasi, to'g'rimi? Chizilgan chizig'imizdan. Mana shu qoq o'rtasiga yoqamizni joylashtiramiz. Va mana shu yo'l bilan bundoq qilib tikib ketamiz. Qizlar qaranglar, men o'rgatganimdek tiksanglar hech qanaqa ortiqcha joyilar kelib qolmaydi mana. Akkuratni chiqadi. Обязательно mana men bu yelka ulangan joyiga 0,5 sm zakrepka berib qo'yasizlar. Bo'ldi. Endi hozir biz bu yog'ini ham tikamiz-da, so'ng overlockni butun boshi baravariga qilib olamiz.